O'zbekistonning eng ko'p maosh oluvchi futbolchilari kimligini bilarmidingiz? Bilmasangiz videoga like bosib qo'ying va videoni oxirigacha ko'ring. 5-o'rinda Azizjon G'aniyev Birlashgan Arab Amirliklarining Shabab Al-Ahli jamoasi. Yiliga 850-950 ming yevro. Bu degani oyiga 80 million so'm. U Amirliklar Ligasining ishonchli himoyachisi. 4-o'rin Otabek Shukurov Saudiya Arabistonining Al-Fayha jamoasi. Yiliga 900 ming 1 million yevro. Saudiya Ligasiga o'tish uning moliyaviy holatini keskin oshirdi. 3-o'rin Abbosbek Fayzullayev Rossiyaning KSK Moskva jamoasi. Yiliga 1,5 million yevro. Yosh lekin aqlli transfer. 2-o'rin Eldor Shomurodov Italiyaning Roma yoki Turkiyaning Basaksehir jamoasi. Yiliga 2,5 million yevro. Uzoq yillar davomida mamlakatimizning maosh rekordchisi bo'lib kelgan. 1-o'rinda Abduqodir Husanov Angliyaning Manchester City giganti. Yiliga 3,5 million yevro. Bu oyiga 291 ming yevro ishlab topadi degan. 2025-yilda 41,5 million yevro evaziga Cityga o'tishi unga O'zbekiston futbol tarixidagi eng yirik shartnomani taqdim etdi. Jahon darajasidagi futbol qanchalik daromadli ekanligini ko'rib turibsiz. Ular bu pulni qozonish uchun juda ko'p mehnat qilishgan. Sizningcha bu maosh ular uchun yetarlimi yoki yo'q? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va eng so'nggi sport yangiliklari va qiziqarli faktlarni o'tkazib yubormaslik uchun SportX Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'ying.